Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilarim, yaxshimisizlar? Va nihoyat prima efirgacha yetib keldim. Yaxshi o'tiribsizlarmi, charchamasdan? Qanaqasizlar? Kuningizlar qanaqa o'tdi, yaxshi o'tdimi? Voy, hali ham magazindan keta olmadik. Aytdim sizlarga, uyga mebelli narsalar olishimiz kerak. Nu, xullas, mana shunaqa ishlar bilan yuribmiz. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi sizlarga? Special mikrofon olib chiqdim, yaxshi eshitilsin deb. Bizani Telegram kanalimizdagilar yozvoringlar, Telegram kanal gruppaga kirib, efir boshlandi, kiringlar deb yozvoringlar iloji bo'lsa. Chunki ko'pchilik bilmay qolishi mumkin. Shunga. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Savolinglar bo'lsa, o'zi beraveringlar. Anaqa savolingizni olib qo'ydim. Faqat ikkinchi telefon deydi. Ha, zo'r ovoz, rahmat. Ovoz yaxshi bo'lsa bo'ldi. İkinci telefon deydi, endi hozir ma'muni kirib chiqib bo'lmaydi. Shuning uchun bugun yana savollarga javob beraman de. Sizlar bergan savollarga Xudo xolisi istoriyada javob beraman. Ya'ni kimdirlar ichkamga yozgan bo'lsa, ularga istoriyada javob beraman. Agar sizlar o'zi hozir shu yerda yozib, masalan, menga savol jo'natgansizlar va hozir shu yerda kopirovat qilib tashlasanglar ham bo'ladi. Bemalol javob berib ketaveraman. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, beraveringlar bemalol savollaringizni. Menga esimda qolgan savoldan boshlaymiz. Tub sizlar ungacha eslab olishingiz uchun. Bugun savol yozishgan edi. Nimaga shuncha o'zim ustimda ishlasam ham, o'zim ustimda ishlayotgan paytda rezultat bo'ladi. O'zimni ustimda ishlash to'xtatishim bilan rezultat bo'lmaydi. Nimaga shunaqa degan savol berishganda? Javobi prosta oddiy. Ya'ni qachonki masalan o'zingiz ishlash boshlagan paytingizdan boshlab sizda o'sha uruvinga, o'sha garmoniyaga tushib, o'sha qanaqa tushuntirib bersam sizga. Izlanayotgan narsangizni muhitiga tushasiz-da. O'sha uchun ham o'sha izlanayotgan narsangiz muhitiga tushgan paytingizda shu bo'yicha rezultatlar bo'lish boshlaydi. Masalan, tikuvchilik bilan shug'ullansangiz ham shunaqa, pardachilik bilan shug'ullansangiz ham shunaqa, ya'ni siz nimada izlansangiz, o'sha narsa bo'yicha hayotingizda sekin-sekin rezultat bo'lish boshlaydi. Agar siz o'sha izlanishdan to'xtasangiz, bo'ldi, bu yerda rezultat bo'lmaydi, bu yerda o'sha rivoj bo'lmaydi. Xuddi shunday, bizani hayotimizda ham nimadir rezultat bo'lish uchun siz doimiy rivojda, doimiy o'sishda bo'lishingiz kerak. Masalan, ovqat yegan paytimizdan bir marta zavtir qildim, bo'ldi. Boshqa umrimda hech qachon zavtir qilmayman, demaymiz-ku. Tanamizni poddershka qilish uchun biz doimiy ovqatlanib turamiz yoki doimiy nima deydi? Suv ichib turamiz yoki umuman doimiy tanamizni poddershka qilamiz. Xuddi shunaqa bizani hayotimizda doimiy rivoj bo'lishi uchun doimiy harakat bo'lishi kerak. Ozgincha bordim psixologga, i bo'ldi, всё. To'g'ri, ozgincha borganingizga yarasha rezultat olasiz. Undan keyin o'sha yo'g'iga rezultat olamiz. Shunaqa. Xo'sh. Hozir men bitta zo'r joyda o'tirib olganman. Shu tinchroq ekan ozgincha. Xo'sh, o'qiyman savollarni endi. Turmushimga 23 yil bo'ldi. Qayergadir bormoqchi bo'lsam, turmush o'rtog'im doim jahl qiladilar. Yuragim bizilib qolgan. Bizga turmush o'rtoq nima uchun yo'q deydi degan mavzuda YouTube'da yoki Instagram'da joylagan edik. Uni yaxshilab ko'rib chiqasiz. Qarang, turmush o'rtoq siz nimadir deyotganingizda jahl qilgan paytda mani ichimdagi holatim qanaqa bo'ladi? Siz o'zi o'sha paytda o'zingiz o'ylaysiz, hozir men nimadir so'rayman, jahl qiladi deb o'ylab turasiz o'zingizdan, o'zingiz. Turmush o'rtog'ingiz sizni holatingiz, sizni fikrlaringizni tasdiqlab beradi. Sen meni jahl qilishimni kutyotganmiding? Mana senga qarochi jahl qilishdi. O'sha uchun men maslahat bergan bo'lardim, oldin o'zingizning holatingizga ko'proq e'tibor berishingizni maslahat bergan bo'lardim. Qani o'zingiz ichki holatingiz qanaqa? O'zingizda nimalar his qilyapsiz? O'zingizda nimalar o'ylayapsiz? Men shu narsaga e'tibor qaratishni so'ragan bo'lardim. Chunki mana siz shunaqa deganingizda, masalan, turmush o'rtog'im jahl, men prosta misol aytaman, turmush o'rtog'im jahl qilyapti deyapsiz-ku. Siz shunaqa deganingiz bilan оказывается
qanaqa bo'ladi? Jahl qilayotgan paytda qaysidir ma'noda o'zingizga energiya olasiz-da? Значит, qaysidir ma'noda kerakligingizni his qilayotgan bo'lishingiz mumkin yoki qaysidir ma'noda muhimligingizni his qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Qaysidir ma'noda masalan turmush o'rtoq janjal qilib sizga ruxsat bersa, qaysidir ma'noda bu zo'r bo'layotgan bo'lishi mumkin siz uchun. Shuning uchun men maslahat bergan bo'lardim. Birinchi o'rinda o'zingizga qarab ko'rishingizni. Shunaqa. Farzandim haqida savol berdim. Iloji bo'lsa, savolingizni shu yerda kopirovat qilib tashlang. Sababi men hozir anaqa qila olmayman. Telefonimdan bunday ochib kira olmayman de efirga. Shunaqa. Ikkinchi telefondan kokomelon ko'rganmiz. O'zingizlar bilasiz keyin nima bo'lishini. Katta qarzidan qutulish uchun praktika bering iltimos. Katta qarzidan qutulish uchun eng zo'r praktika bu dinimizda shunaqa duolar bor. Izlab ko'ring, qarzidan qutulish duolari bor. O'shalarni ko'proq maslahat bergan bo'lardim. Katta qarzga kirishingizni sabablarini izlab ko'rishingizni maslahat bergan bo'lardim. Chunki bunaqa qarzga kirganingizni o'zini yetarlicha sabablari bor. Sizda variant bo'lgan har doim ham qarzsiz yashash mumkinligi haqida variant bo'lgan, lekin siz negadir qarzli variant tanlagansiz. Savol o'sha yerda nimaga degan savol turadi o'sha yerda. Savolingiz bo'lsa yozib qoldiringlar. Turmush o'rtog'im ko'p ichyaptilar, ko'proq vaqt ko'chada, bolalarga vaqt ajratmaydi. Men qanday yo'l tutishim kerak? Turmush o'rtog'i ichadigan ayollar uchun joylagan darsimizni ko'rmaganmisiz? Agar ko'rmagan bo'lsangiz, men hozir ozgina javob beraman. Efir tugagandan keyin kirib ko'ring. Deyarli hamma mashhur mavzularda biz gapirganmiz. Turmush o'rtog'i mana har qanday erkak ichyaptimi? İçkende o barb spesiyalni yani qanaqa tushuntirsam spesiyalni menga yomon bo'lsin, oilamga yomon bo'lsin, farzandlarimga yomon bo'lsin deb ichmaydi. İçishi tegida katta ma'no turadi. Keyin birinchi boshlagan paytda ma'no turadi, yoki bekorchilikdan bo'ladi. Keyin kengga o'chirib, bu o'rganishga o'tib ketadi, odatga aylanib ketadi. Endi buni o'zgartirish uchun nima qilinadi? Qachonki ayol kishi o'zini holatida bo'lsa, ya'ni turmush o'rtog'i kayfdan, aroqdan oladigan, ichkilikdan oladigan holatni muhitda ichkilikda masalan kayf qiladi-yu, tam hech kim bezovta qilmaydi uni. Aynan ichgan payt eslab ko'ring, turmush o'rtog'ingiz qanaqadir boshqacha bo'lib qoladi-da. Mana men shu holat agar uyda yaratilsa, turmush o'rtog'iz o'zi uydan olinishni boshlasa bo'ldi. Odatda turmush o'rtog'i ichadigan ayollar slishkom kuchli aqlda yashaydigan ayollar bo'ladi. Ya'ni hammani nazorat qilib turgan, hammani to'g'ri noto'g'riga ajratgan, hammaga qanaqa bo'lish kerakligini o'rgatgan, o'zini ota-onasiga ham, aka-ukasiga ham taq-taq-taq-taq hamma narsani joyiga qo'ygan, nima deydi? Tavakkalga berilmagan bo'ladi-da. Buni hammasini o'ziga yarasha sabablari bor. Shuning uchun bu bo'yicha qidirib ko'rishingiz maslahat bergan bo'lardim. Shuni audio chatda eshitgandi, maslahatga kirib fikrim o'zgartirdim, lekin erim qandaydir yo'qotishdan qo'rqishadi. Yuqoridagi maslahatlar uchun rahmat. Demak, o'zgartirmagansiz-da. Prosta shunaqa aniq qilgansiz, nima deydi? O'zgartirmasa shunaqa ekan degandirsiz. O'zgartirsangiz, vaziyat o'zgarishi kerak. Turmush o'rtog'ining omadi ayolga bog'liqmi? Agar ayolga bog'liq bo'lmaganda edi, dinimizda bu narsaga katta urg'u berilmagan bo'lardi. O'zingizlar bilasizki, soliha ayol erkak kishini yarim baxti deb aytiladi. Ya'ni siz 50% baxtsiz turmush o'rtog'ingiz. Demak, sizni ongingizdagi qarashlar, ongingizdagi har bitta fikrlaringiz turmush o'rtog'ingiz rivojlanish yoki rivojlanmasligingizni belgilashi mumkin. YouTube'da как раз erkak kishining hayotida ayol kishining o'rni degan jonli efirimiz bor. Rostsan ichingizdagi kambag'al ayol obrazini chiroyli tushuntirib berganman, ko'rasiz. Agar siz o'zingiz eng arzon narsalarga yopishsiz, skidkaga yopishsiz yoki uydagi singan, uchgan narsalarni yig'sangiz, paketlar yig'sangiz agarda,
shu bularni yig'ishingizdan maqsad nimanidir tejab qolish bo'lsa, nimanidir asrab qolish, tejab qolish bo'lsa, вот, просто turmush o'rtog'ingizni omadi kelmaydi. Chunki omadi kelishiga ehtiyojni o'zi yo'q. Omadi kelgan bilan nima qiladi uni? Omadi kelishiga hech qanaqa ehtiyojni o'zi yo'q. Shunaqa. Shuning uchun omadi ham kelmaydi bu masalada. Hozir. Hatto qo'lim og'rib qoldi, podushka qo'yib o'tirmasam. Tak. Umuman rash qilmayman. Bu e'tiborsizlikmi yoki taqdirga rozilikmi yoki ikki ko'nishmi, turmush o'rtog'imi, ikkinchi oilasi bor. Rash qilmaydigan bo'lsangiz, hech narsa emas. Sizni bezovta qilmayotgan bo'lsa bo'ldi. Любой проблема sizni bezovta qilmasa bo'ldi. Hech qanaqa muammo yo'q. Erni omadi, barakasini ko'paytirish uchun ayoli nima qilish kerak? Qanday praktika foyda beradi? Birinchi o'rinda faqat duo. O'tirasiz, mana hozir o'zida boshlang. Turmush o'rtog'imiz zo'r bo'lib ketsin, hayoti zo'r bo'lib ketsin, dunyodagi eng baxtli erkak bo'lib yashasin. Pullar topsin, ko'p-ko'p pullar topsin, shu pullarning orqasidan kerilib, mazza qilib yashasin, o'zini erkakligini his qilib yashasin deb aytib ko'ringda. Shu paytda o'zida ichidagi yaxshi yomon narsalarning hammasi ko'tarilishni boshlaydi. Siz to'g'ri aytdingiz, rahmat, rahmat. Qizim 14 yosh, shu kunlarda juda qaysar bo'lib ketyapti. Aytgani bo'lmasa yoki jahli chiqsa, o'zini sochini tortadi, jahl qilib boshiga uradi qo'li bilan. Keyinchalik o'tib ketadigan harakatlarmi yoki bu holat? 14 yoshmi yoki 1 yoshi 4 oylikmi? Mana shu muhim menga hozir. Assalomu alaykum Nafisa opa, yoshim 17 da, juda ham asabiy bo'lib qolganman. Qanday maslahat bera olasiz? Endi 17 yoshda, o'smir yoshingizda bu narsa ko'proq tabiiy, lekin men maslahat bergan bo'lardim. Ko'proq sizni xotirjamligingizga olib keladigan nimadir yo'llar bilan harakat qilishingizni maslahat bergan bo'lardim. Endi bu yo'l qanaqa deyishingiz mumkin? Praktikalar bor shunaqa, shularni qilsangiz bo'ladi. Keyin 17 yoshingizda juda ko'p asabiy bo'lishingiz yana bir tomoni. Onangiz bilan atnashingiz yaxshi emas. Sizga qarama-qarshi jins vakili bilan nimadir muammolaringiz bo'lishi mumkin. Yigitlar bilan bog'liq. Shuni qarash kerak. Mani ishxonamdagi boshlig'imning munosabatlari o'z-o'zidan teskari tarafga o'zgardi. Endi u menga yomonlik qilishdan qo'rqyapman. Avval munosabatlarimiz yaxshi edi. Tak, oldin munosabatlaringiz yaxshi bo'lgan, endi qo'rqyapsiz. Хорошо, qo'rqadigan narsalaringizni проработка qiladigan vaqt kepti. Shuni qaraysiz, nimalardan qo'rqqansiz? Ishingizdan ayrilib qolishdan qo'rqqansiz, privyaskalaringiz bor, bog'liqliklaringiz bor, shularni ishlash vaqti kepti, значит. Demak, boshlig'ingizni как xudo qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Shuni qarab ko'rish kerak. Nafis Rahimovna, borligingiz uchun, bizga vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Hammamizdan rozi bo'lsin. Hozir 1 yarim soat oldin boshlanishi kerak edi, no, iloji yo'q, endi shunaqa bo'lib qoldi. Bu yerda ko'p navbatda qolib ketdik-da. Akani qilib beradigan kassadagi anaqalari ham tushunmay, o'zligi ham ana odam ko'p, tovar ko'p-da. Shunga ro's ko'p cho'zildi. Ko'p narsa olayotganimiz uchun ham. Turmush qurish masalasi bir qarorga kela olmayapman. Oila qurishga astoydil harakat qila olmayman. Ozgina maslahat bering iltimos. Siz erkak kishimisiz yoki qiz bola, yigit kishimisiz yoki qiz bolamisiz? Kamol va Abduqahhor 9 degan ekan-da, o'shanga Kamol va Abduqahhor. Tushunmadim. Xolos yozib yuboring, bu ham muhim. Farzandimni bog'chaga qimmat bog'chaga bermoqchiman, lekin uydagilar arzon bog'chaga berdi. 2 kun bor, bolalarim ikkalasi ham kasal bo'lib qoldi. O'zim ham tamom og'rib kasal bo'lib qoldim, lekin men rozi bo'ldim. Rozi bo'lgan bo'lsangiz, bunaqa bo'lmaydi. Prosta bolalaringiz mana ayol kishida shunaqa bitta yomon narsa bor-da. Farzandlar orqali jazolaydi-da turmush o'rtog'i atrofdagilar. Men sizga bir nechta misollar keltiraman o'zimni klientlarim bilan ishlagan tajribamdan. Nima man ma'noda aytmoqchiman bu misollarni? Shtoba ko'zingizni ochinglar, nima qilayotganingizga demoqchiman. Bitta o'quvchim, da, klientlardan bittasi
turmush o'rtog'i bilan turmush qurganda, keyin qaynanasi ros ish qildirarkan, qildirarkanda nogiron farzand dunyoga keltirgan. Keyin uni sababini o'rganib chiqsak, gaplashganimizda aytvotdiki, beriminni paytim shularni shunaqa jazolagim kelardi, hech ham kuchim yetmas edi-da. A qanday nogiron farzand tug'dim? Nogiron farzand tuqqanimdan keyin hamma e'tiborimni o'zimga qaratadigan bo'ldim. Hech kim bilan ishim bo'lmaydi, hech kim men bilan ish bo'lmaydi, men faqat shunga qaraydigan bo'ldim. Savol stoytmi? İkincisi, mana siz qizingizni bog'chaga jo'natvasiz. Kasal bo'lishini xoladingiz qaysir ma'noda? Atrofdagilarga gapingizni o'tkazish xoladingiz yoki ularni bormasligini xoladingiz. Siz konkretno uporni tura olmadingiz, yo'q bormaydi deb tura olmadingiz. U yoq bu yoq qilib ichingizga yutdingiz hamma narsani, keyin ular borish boromay kasal bo'lgandan keyin siz aytvasiz. Mana men aytganim bo'ldi tipi. Yoki yana bitta o'quvchimda aytaman, ular chet davlatga farzandini jo'natmoqchi edi. Xullas Misrgami jo'natishmoqchi edi. Xullas ona rozi bo'lmadi, yana nimadirlar bo'ldi. Keyin bolani qatidir sindimi, nimadir qildi xullas. Yana cho'zildi. Keyin yana nimadir bo'ldi, yana nimadir cho'zildi. Xullas qolam mana shunaqa. Raz agar bergiz kelmayotgan bo'lsa bunaqa bog'chaga bermang. Bergiz kelayotgan bo'lsa bering normalni bor. Keyin siz nimaga qimmat bog'chaga bergiz kelmadi? Mana shu yerda ham asosiy narsa bor. Sababi, vot qimmat bog'chaga bergiz keldi, arzonga bergiz kelmadi. Siz o'yladingizki, agar men qimmat bog'chaga bersam, bolalarim yaxshi bo'ladi deb o'yladingiz. Yoki agar men qimmat bog'chaga bersam, yana nimadir nimadir xullas-da. Afsuski unday emas. Bolangizni taqdiri yoki kelajagi u qimmat yoki arzon bog'chada o'qiganiga bog'liq emas. Sababi mana qarang, biz o'qiyotgan paytda ham qimmat bog'chalar bo'lmagan, to'g'rimi? Arzon bog'chalar bo'lgan. Davlat bog'chalar bo'lgan, faqat chastni bog'chalar bo'lmagan. Lekin bizani, bizga qator odamlarni ichida ham uspeshni odamlar bor-ku, to'g'rimi? Siz farzandingizni qimmat bog'chaga berishdan asosiy maqsadingiz nima edi? Aytganingizni qildirishmi? Yoki bolalarim zo'r bo'lsa, ertaga meni zo'r ona deyishadimi? Yoki qimmat bog'chaga berib obro'yimni kimgadir ko'rsatmoqchimidim? Mana mana shu savollarni berib ko'ring. Shu uchun bu narsada aytishim mumkin, yo'q, men rozi bo'ldim. Bu savolning javobini faqatgina o'zi bilan o'zi chestni bo'lgan odam topadi. O'zini holati bilan chestni bo'la olsangizgina topa olasiz. Men rossa ham ko'p odamlarni ko'rganman, homilador bo'lish olmaydi. Oddiy bitta misoli, bitta sababi prostadek. Nimaga? Masalan, tinchlik yo'q, qaynonam bilan birga turaman, tinchlik yo'q. Nima shuni isbotlamoqchiman-da, tipa, vot. Mana menda tinchlik yo'q, homilador bo'lishga-da. Vot yuraveradi, yillar o'tib ketadi, oila o'tib ketadi, qancha payt o'tib ketadi, bolalar tarbiyasi ham shunaqa-da. Bitta mijozim aytibdi, 14 yosh bolam sigaret chekadi. Xo'p, adasi ham narkoman. Xo'sh, narkoman emas, anaqa dorilar chekadi. Tabletkalar, короче, o'tirib qolgan. Xo'p, bolam yaqinda boshladi. Faqat aytar ekan-da, anaqasi eriga, seni kasring uradi ertaga bolalarga, seni kasring uradi. Когда kelyapti, что bildi, anaqa bolasi bilan problema boshlandi. Endi aytibdi, mana aytgandek bo'ldi. Xo'p, mana fikringizni tasdig'ini topdingiz. Bolani ham ichadigan, chekadigan qildingiz xayolingizda-da. Xo'p, sut nima bundan, ma'no nima bundan? Eri jazolashmi bu, yoki eri to'g'ri yo'lga solishmi? Eri shu narsani ko'rgandan keyin nima qildi? Voy, xotinjon, siz aytganing to'g'ri ekan hammasi. Men nima bekor chiqman yoki bekor shunaqa bo'pti deb xotin eringiz oldingizga chopib keldimi? Yo'q, chopib kelmadi. Yoki bolalaringiz kasal bo'lganda hozir uydagi yuzdagilar kelib, "Voy, xotinjon, sen aytganing to'g'ri ekan, mana bolalar kasal bo'lar ekan" dedimi? Yo'q, nima deyshadi? Kasal bo'pti, hech narsa qilmaydi deyshadi, bo'ldi. Boshqa hech narsa emas. Shu uchun, hurmatli ayollar, o'ylab ko'ringlar, nimadirlanidir o'zingizlar uchun hal qilayotgan paytda obязательно o'ylab ko'ringlar, nima qilmoqchi ekaninglarni. Shunaqa gaplar. Paket yig'ishni nimasi yomon, tashlab yuborish isrofku. Yomon joyi yo'q, yomon joyi faqat sizning his-tuyg'ularingizda. Men aytdim bu narsa haqida. Turmush o'rtog'im yaxshi muomala bo'lib o'zgarsam, uni bir harakatlar jahon chiqib yana urushib qolaman. Chunki siz boshqacha atnashenya qurish yo'lini bilmaysiz. Tinch, xotirjam, umuman urushmasdan yurish degan narsani ongingizga ham, aqlingizga ham, hissiyotingizga ham singdira olmaysiz, sig'dira olmaysiz. Masalan, tasavvur qiling, vobshe hech qachon jahlingiz chiqmadi. Как qanaqa his qilasiz o'zingiz?
qaynonam bilan kulib gaplashishni xohlamayman. To'g'risi qo'rqaman. Yaxshi gaplashsam ko'p ish buyuradi. Nima maslahat berasiz? Ko'p ish buyurishlari nimasi yomon sizga? Nima yomon joy bor unaqa ko'p ish buyurishlarida? Shuni bitta qarab ko'ringchi. Qaynonam hamma narsaga aralashaveradilar, erkinlik yo'q. Erim ham indamaydi, bolalarimizga ham ular xo'jayinchilik qiladi. Nima qilsam bo'ladi? Qaynona siz uchun kim? Mana shu savolga bitta javob berib ko'ring. Bu sizni komandangizdagi odammi yoki komandangizdan tashqaridagi odammi? Qanaqa his qilasiz? Bu meni odamim deb his qilasizmi yoki mendan tashqarida bo'lgan odam deb his qilasizmi? Mana shu yerda hamma narsa kelib chiqadi. Xo'jayinimni namoz o'qishiga olib boruvchi ayollar tomonidan qilinadigan yo'llarni bo'lsa o'rgating. Qarang. Namoz nimaga kerak sizga? Birinchi savolda siz turmush o'rtog'ingizni bo'ynini egmoqchimisiz yoki tipa shunaqa bo'lgandan keyin hayotimiz yaxshi bo'ladi deb o'ylayapsizmi yoki shunaqasidan pul keladi deb o'ylayapsizmi? Namozni nima maqsadda o'rganishlarni xohlayapsizda? Vot bu yerda juda ham katta maqsad bor. Endi qarang. Xo'jayinizni yagona yo'li bor namozga o'rgatish yo'li. O'zingiz 5 mahal namoz qoldirmay o'qiysiz va hech qachon daj ongingizda ham xayolingizda ham turmush o'rtog'im namoz o'qisin degan fikr bo'lmaydi. Namozni shunaqa muhabbat bilan, sevgi bilan o'qiysizki, atrofingizdagi odam, deylik masalan, men sizni ko'raman-da, yoki kimdir sizni ko'radi, namoz vaqtincha o'qimaydigan odam. Kimdir ko'radi, sizni muhabbatingizni ko'rib o'z namoz o'qigingiz kelib ketadi. Masalan, men sizga qilib ovqat pishiribmanda, siz meni ovqat pishirishimni ko'rib o'sha ovqat pishirgingiz kelib ketadi-yu. Namozni o'sha darajaga chiqargan paytingizda turmush o'rtog'ingiz namoz o'qishni boshlaydi. Ya bishay, Moskvada beraman shu narsada. O'zingiz xushu bilan namozni sevadigan vaqtda bo'ladi. Qayerda namoz o'qiyotgan payt erim ham ko'rsin. Erim oldida spetsial joy namoz to'shab o'qiy. Erimga spetsial namoz o'qiyotgan qandoq bo'lsa ham bildiray degan narsalar bo'lsa, bu riyo uchun bo'yotgan bo'ladi. Balki aytish mumkindir shu joyda sizni holatingiz bilan turmush o'rtog'ingizning holati bir xil deb. Chunki turmush o'rtog'ingiz prosta riyo qilmayapti, siz o'qigan hamma savobingizni ham gunohga chiqarib yuborasiz-da. Bu turmush o'rtog'ingiz gunoh ham qilmayapti, savob ham qilmayapti, gunoh ham qilmayapti. A siz nima qilasiz? Ey shu erkak kishiga agar bu narsani talqat qilsangiz, namoz o'qi, namoz o'qi, namoz o'qi. To'g'ri, bir marta eslatish mo'min musulmon sifatida vazifamiz, lekin siz uni talqat qilishingiz, siz uchun uni xoli yuvirishingiz va uni shu yo'lda bo'lishini xohlashingiz bu bir tomon. Endi ikkinchi tomon. Turmush o'rtog'ingiz agar namozxon bo'lsa, hammasi zo'r bo'lib ketsa, haqiqiy diniy inson bo'lsa, vot mana shu yerda katta problema bor. Ana shuni o'rganib chiqish kerak. Topolsangiz yaxshi, topolmasangiz din va namoz haqidagi barcha fikrlaringizni soflashtirish uchun konsultatsiyaga yozilsangiz bo'ladi. Konsultatsiyada polni anaqa hal qilinadigan gaplar bor, bemalol men sizga aytib berishim mumkin. Kimdadir agar masalan namoz tashlab ketayotgan bo'lsa yoki namozni chala o'qiyotgan bo'lsa yoki xushu bilan o'qiya olmayotgan bo'lsa-da, o'zi nima uchun namoz o'qiyman degan savolga javob bo'lmasa yoki din haqidagi savolga javob bo'lmasa bemalol konsultatsiyaga yozilishingiz mumkin. Shuning uchun siz qachonki uni oliy darajaga olib kelasiz namoz o'qishni va hech kim bilan ishingiz bo'lmaydi, bo'ldi, turmush o'rtog'ingiz o'qiydimi, o'qimaydimi, sizni bu oliy ish darajadagi ishingiz. Masalan, har doim bilasizlar, yaxshigina misollar keltiraman. Masalan, hojatga chiqishingizga o'ylamaysizki, turmush o'rtog'im hojatga chiqdimikan, chiqmadimikan deyman, ham chiqib olsam. Lekin men chiqdim-da, turmush o'rtog'izim, davay endi siz hojatga chiqing demaysizku, to'g'rimi? Значит, qarang, bu yerda nima bor? Umuman ishingiz bo'lmaydi, siz chiqib keldingiz, chiqdingiz-da, xuddi shunaqa namoz o'qishda ham qachonki keldi ichki holatingiz. Itam, siz o'qidingiz, bo'ldi, turib ketdingiz, chiqdi, chiqmadi, hech kimga nazorat qilmaysiz-da. Mana shunaqa paytda nimadir rezultat bo'lishi mumkin. Ato rezultat bo'la olmaydi. Assalomu alaykum ustoz, ortiqcha vazn haqida to'g'ridan to'xtalib o'ting. Ortiqcha vazn haqida to'xtalish uchun ko'p vaqt kerak, men hozir vaqtda to'xtala olmayman. Sababi endi nima deydi, moda bo'lgan tekta gaplarni aytishi mumkin, qo'rquvlardan bo'ladi, ortiqcha gap so'zlarni saqlab yurishdan bo'ladi deyishi mumkin. Lekin ortiqcha vaznni mana men bugun kunda ko'raman, rosa ko'p sabablari bor. Men ham ancha muncha hozir
ortiqcha vazndan qutulganman. Hech qanaqa dietasiz, hech qanaqa sportsiz. Shuni aytishim kerak. Hech qanaqa pravilni pitaniyasiz. Assalomu alaykum. Uyda meni kenayim narsa ishlatsam, masalan, dazmolda dazmol qilib qo'ysam yoki da uyda o'zniki bo'lmagan narsalarni meniki men narsam deb qizg'anib urush boshlaydi. Men ichki holatimdanmi, balki ichki holatingizdan ham bo'lishi mumkin. Qarab ko'rish kerak nimadan ekanligiga. Savolingiz bo'lsa, qolganlar ham yozib qoldiraveringlar. İçki halet izlenen buluşu mümkün. No, bunu karış geri. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuhu. Ve aleyküm assalam. Riyadan saklanış için nümeler kılış gerek. Lüboy vreme, her kandeyi vakti, her kandeyi karakterizge yad bugün narsaladan saklanış için har qanday vaqtda, har qanday insoniy sifatlaringizga yod bo'lgan xarakterlardan saqlanish uchun siz birinchi o'rinda bu xarakterlarni kuzata olishingiz kerak. Qattiq riyo qilayotganingizni. Riyo shunaqa narsaki, Tazkiratul Avliyoda shunaqa yozilgan edi, adashmasam. Tunda qora toshning ustida turgan qora chumoliga o'xshaydi. Shunaqa darajada ko'rish qiyin. Qachon siz riyoingizni ko'ra olgan paytingizda to'xtata olasiz, ato ungacha iloj yo'q. Shu uchun birinchi riyo bo'layotgan vaziyatlaringizni o'rganib chiqing. Ro'yxat qilib chiqing. Qattadir o'z yechim topasiz, yechim topa olmayotgan joylaringizni. Endi agar juda ham lichniy bo'lsa, konsultatsiyada hal qilasiz. Bo'lmasa, xudo xolisa, agar biz bu haqda darsda bersak, darsda eshitsiz bo'ladi. Masalan, hozir riyo deyapsiz-ku, men so'rayman, qaysi joyda riyo qilganingizni ko'ryapsiz-da? Kesetiz mamnun qayana qaysi joyda o'sha lichin narsaga o'tib ketadi. Shuning uchun siz birinchi o'rinda o'zingiz kuzatib, o'zingiz o'rganib chiqing. Ya'ni qattiq yoqayotganingizni. Bilimlaringiz bomba. Rahmat. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Innadarman. Rahmat kattakon. Turmush o'rtog'im bir o'g'il, qaynonam ko'pincha spalniga любое время kirib keladigan odat chiqarib olgan. Bu nimadan? Qaynonangizga katta odam sifatida tushuntirishingiz kerak. Oyjon, mana shu harakatingiz bizani bezovta qilyapti. Biz har xil holatda bo'lgan bo'lishimiz mumkin. Shuning uchun iltimos qilaman, boshqa bu narsani takrorlamasligingizni. Agar siz buni takrorlaydigan bo'lsangiz, men majbur bo'laman eshigimni quflab o'tirishga-da. Vot mana shunaqa chiroyli tushuntirishingiz kerak. Agar shundan keyin ham takrorlaydigan bo'lsalar, rostdan bemalol kalit qulf ham qilishingiz mumkin. Men shunaqa deb hisoblayman. Chunki erkak va ayolning xonasiga daje bu dinda ham, dunyoda ham, hamma joyda daje moralash mumkin emas-da. Shuning uchun bu narsani to'g'ri tushuntirib qo'yish kerak. Ularning yoshi katta bo'lsa ham. Nafisa opa, pullarga baraka bo'lish uchun nimalar qilish kerak? 70% dori-darmon ketib qoldi topganimiz. Aha, bu savol ham hech kimga kelgan edi. Rizqga baraka deganmi, pullarga baraka kirish degan kitob bor o'zi. Magazinlarni, kitob do'konlarini izlab ko'ringlar. O'zi yupqagina kitob 20 bitta baraka usuli etilgan. Baraka kirishini birinchi shartidan bittasi ehsonni vaqtida qilishingiz. Ehson zakotlarni chiqarasizmi degan savolga keladi. Chunki nimaga dori-darmonga ketyapti? Chunki saflanadigan joyga saflanmayapti-da. Vot, любом случае dori-darmonga qanday ketadi pul? Masalan, inson o'zidan o'zi davolni bor dori-darmon sotib olmaydi, har doim majburiyatdan ketadi. Bizidan chiqib ketayotgan, xohlagan majburiyatdagi pul, bu siqilgan pul, ya'ni o'z vaqtida chiqarilmagan pul-da. Demak, o'z vaqtida chiqarilmagan pul bu nima? Birinchi o'rinda ehson. Ya'ni pulingizdan qanchadirini ehsonga chiqarishingiz, pulingizdan qanchadirini o'zini haqdor odamlarga berishingiz, ustozlarga. Ustozlar sizni pulingizdan haqdor. Ota-onaga, ota-ona haqdor sizni pulingizdan va o'zingizni investitsiyangizga bular kiradi. Masalan, vlojeniyalaringizni to'g'irlamas ekansiz, no problema bo'laveradi. Bu bittagina chastichkasi. И undan ko'p narsalar bor. 20 bitta anaqasi bor, usuli bor, baraka kirishini. Shularni o'rganib chiqish kerak. Keyin Bomdod namozi deb aytilgan o'tda bor yana istig'for deb aytilgan. Bular bepul, shunchaki o'zingiz tomoningizdan amalga oshiriladigan narsa. Masalan, hozir men sizga
pul seminarini sotib oling, ana turibdi 200 ming so'm yoki pul haqida konsultatsiyaga yozilgani 300 dollar desam, siz aytasiz, voy, voy, shu ham pulmi-de? Ammo sizga bepul rezultat bo'ladigan variantlarni aytaman. Agar siz bu variantlarga qoniqmasangiz yoki qila olmasangiz, unda keyin konsultatsiyalarni darslarni sotib olsangiz bo'ladi. Sizga hozir shu birinchi variant, shu kitob topib harakat qiling o'qishga. Lekin men qatta sotiladi bilmayman. Men buni ancha oldin o'qiganman, ancha yillar oldin o'qiganman, lekin kitob do'konlarida hali har doim bo'lishi kerak. Rizq kalitimi, shunaqa deyilgan, adashmasam, yoki rizqqa baraka kirishmi deb yozilgan edi, adashmasam. Usti jigarrang kitob edi. Hozir lekin balki o'zgarib ketgan ham bo'lishi mumkin. Shuni topib o'qisangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, juda ham samimiysiz. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Men o'tgan oddiy kundalik bo'ladigan voqea hodisalarni miyamda aylantirib boraman. O'zim bilan ichim gaplashadi. Xullas, miyam tinchmas, charchab ketdim. Bitta praktika o'rgataman. O'tirasiz-da, chota xira bo'lib qolyaptimi? Men tushunmayman telefonga. Men bu anaqa asfishenni yorug'likdan bo'ladi shekilli. O'tirasiz-da, qarang. Qog'ozga miyingizdagi hamma narsani yozib tashlash boshlaysiz. Nima kelsa. Yozasiz, toki miyingiz bo'shagancha-da, balki bunga bir hafta ketar, balki 10 kun ketar. Shu praktikani qilib ko'ring. Agar yordam bermasa, konsultatsiya olib ko'rasiz. Konsultatsiyada nimaga shunaqa bo'layotganini yana ichingizdagi holatlaringiz bilan aniqlab qilamiz. Balki qo'rquv borligi uchundir, balki qanaqadir xavotiringiz bordir, balki kelajakka planlaringiz bordir. Turmush o'rtog'ingizga suyana olmayotgandirsiz. Yuzlab sabablar bo'lishi mumkin. Agar o'zi ichingizda rostdan ham olishim kerak deydigan bo'lsa, marhamat, konsultatsiyada onlayn ishlaymiz, ko'ramiz. Так, assalomu alaykum. Prof kurs narxi qancha? Professionalni kurs bo'yicha faqat meni o'zimga yozasizlar. Chunki bizda prof kurs narxi, agar siz bizda oldin kursida qatnashgan bo'lsangiz, razinsa qiladi, farqi bor. Bilasizlar, bizda bitta kursdan ikkinchi kursga o'tganda ko'pincha skidkalar bo'ladi, shuning uchun farqi bor. Shuning uchun o'zimga yozasizlar. Assalomu alaykum. Nafisipi, turmush qurish masalasida qiynalyapman. Oila qurishga xohishim bor, lekin harakatim yo'q. Men siz o'g'il bolamisiz yoki qiz bolamisiz deb so'ravordim. Shunga javob bermadingiz hali. Erkak kishimisiz yoki ayol kishimisiz deb. Turkiyadagi zilziladan ancha vaqt o'zimga kela olmay yurdim. Faqat bolalarni o'ylardim. Bolalar azoblanishi haqida voqealarni eshitsam, ichim og'riydi, yig'layapman. Nimaga shunday bo'lishi mumkin? Prosta ichingizda shu rahmi kelish, qutqaruvchilik bilan bog'liq programmalaringiz bor. Bu degani hech qachon rahmi kelish kerak emas yoki bunga переживать qilish kerak emas degani emas. Endi bir hafta bu slishkom ko'p-da уже. Bir haftada o'tdi ancha o'ziga tiklanib qolishdi, no endi takrorlandi deb aytishdi. Baribir bu ham Alloh tusinovdek. No birinchi o'rinda qarashingiz kerak. Nima ichingizda borligiga. Prost o'zimga kela olmadim, bu javob emas. Aslida nima bor ichki holatingizda shuni qarab ko'rish kerak. Psixopatlar haqida ko'p o'qiyapman, fikringizni bilmoqchiman. Aynan nimani nazarda tutasiz? Xo'sh. Har kunlik ehson yig'iladigan ehson pulimni onamga o'zlariga yoqtirgan narsalarni sovg'aga olib bersam bo'ladimi? Qaranglar, ehson bor, hadya bor, zakot bor. Sadaqa adashmasam, ehson 5 ta narsa bor-da. Ehson, sadaqa, zakot, hadya. Nu xullas 5 ta narsa bor. Mana shu 5 tasini topib o'rgandinglar nimaligini? Ehson ota-onaga berilmaydi. Ehsonni beradigan odamlar bor. Yetim yesir, haqiqatdan qarzdor odamlarga beriladi. Zakot qarislar uni yana kimlagadir beriladi. O'shani farqi bor yig'ilayotgan pulda. Hadya bor. Hadyani ota-onaga bersa bo'ladi. Qilayotgan ehsoningizni ota-onaga berib bo'lmaydi. Bu ehson hisobiga kirmaydi. Ehsonga plus bo'lmaydi. No, bu diniy ko'proq masalalar. Bularni olib tegishli kitoblardan o'qib ko'rsanglar yaxshiroq. Afsuspa joni sog' bo'lsa, rahmat. Holatingiz juda ham sokin, ta'sir qilyapti. Rahmat, rahmat. Qizim 1 yosh 4 oylik. Aha, jahli endi savol to'g'ri kelibdi. Qizim 1 yosh 4 oylik, jahli chiqsa o'zini sochini tortadi, jahl qilib boshini uradi. Qo'li bilan bu keyin bu
keyinchalik o'tib ketadigan xarakterim yoki holatni alohida ishlash kerakmi? Birinchi o'rinda o'zingiz holatingizga qarash kerak. Sizda qanaqa jahlingiz chiqqanda o'zingizni qanaqa tutasiz? Hozircha endi balki erim bor, bolam bor deb o'zingiz tutayotgan bo'lishingiz mumkin, lekin aslida qanaqa o'shani qarab ko'rish kerak. Bu birinchi navbatdagi narsa. Ikkinchi navbatda bir yosh 4 oylik qizda balki krizisli vaziyat ketayotgan bo'lishi mumkin. Mana hozir Mahmudxonda ham tishlari chiqyapti. Aynan 1 yoshdan o'tgandan keyin bolalarda uje krizis bo'ladi. Bo'yi cho'ziladi, dunyoni qaytadan anglashni boshlaydi, yuribotdi, uje yurib ko'radi hamma narsanda. Tushunmaydi nima bo'layotganini, anglamaydi. Mana kichkina odamcha katta dunyoga qadam qo'yibotdi-da. Unda juda ham katta problemalar ketadi ichida. Siz ona sifatida uni poddержка qilishingiz kerak. Jahl chiqib, o'zini urib yig'lashi uje bu ona sifatida qalba yaqin emasligingiz. Kecha oshxonamizdan Mahmudxon tutib tashlagan videosini qo'ysam, bitta ishtirokchi dop boslab urib tashamadingizmi? Men bo'lganimda dabdalasini chiqarardim. Tushunadimi, tushunmaydimi menga farqi yo'q edi deb yozdilar-da. Zachem dop boslashdi? Ana tarozini bitta pallasida Mahmudxonni baxtli kelajagi, baxtli hayotida. İkinci pallasda mana ivirsigan oshxonam. Yoki ivirsigan oshxonam emas, toza oshxonam de. O'zingiz his qilib ko'ring. Mayli, men roziman ivirsib tashlashga. Hozir mana yangi uyimizda devorlarga ham chizib tashadi. Normalni qarayman, do'a chizadi, chizadigan vaqti deb qarayman. Xo'p, chizdi, chizmadi nimani anglatadi? Hech narsani anglatmaydi. Ahmadxon kelyapti. Ke, o'g'lim. Shunaqa. Shuning uchun sizlar qaraylar shu narsalarga. Ke, ke. Shuchun sizlar qaraylar. Operatsiyadan oldingi qo'rquvlarni yengish uchun konsultatsiyaga yozilsam bo'ladimi? Da, yozilsangiz bo'ladi. Bu yerda qarash kerak nima operatsiya ekan, lekin men sizga aytishim mumkin. Operatsiya ham normal holat. Sababi sizni sog'lig'ingizni oldida operatsiya bu hech narsa emas, sog' bo'lishingiz oldida. Agar holatingiz shu darajagacha kelib qolgan bo'lsa normal, lekin operatsiyaga nima majbur qilayotganini ko'rish kerak. O'sha tomoni ham muhim. Nimaga operatsiya darajasigacha kelib qoldingiz? Nima sabab bo'ldiki siz operatsiyagacha kelib qoldingiz? Hamma narsa o'shanda. Shunda keyingi safar problemaga duch kelmaysiz, muammoga duch kelmaysiz. Xo'sh. Ustoz rahmat, Alloh rozi bo'lsin, juda ham foydali maslahatlaringiz, rahmat, kattakon. Xolisa efir saqlab qo'yganimizdan keyin tanishingizga ham bemalol jo'natsangiz bo'ladi. Qanday qilib o'zganingiz o'rgating yoki pullik seminar qiling iltimos. Xolisa dars qilaman deb turibman. Turmush o'rtog'im ishdan kech keladi, gaplashib o'tiraylik desam charchadim ishda deb faqat telefonda o'tiradi. Men bu men bilan oz gaplashadi. Har kuni ko'chada o'rtoqlar bilan kechasi keladi. Qizi sahar ishga ketayotganda ko'radi adasini. Savol beraymi? Turmush o'rtog'ingiz masalan, turmush o'rtog'ingizni tortadigan sizda nima bor? Mahmudxonni ko'rsatdingmi? Mahmudxonni ko'rsatibman. Kelyapti mana. Bo'lajonman. Jonimman, bo'lajonim. Qatliga borib kelding, toychog'im. Ajdodlar hayotdagi qiyinchiliklar avlodlarga ham takrorlanmoqda. Bu nimadan? Konsultatsiya oling, rodovoy programmalar bor. Men bunaqa paytda, masalan, siz to'chni bildingiz. Masalan, prababushka ajrashgan, ona ajrashgan, babushka ajrashgan, sizda shu narsa ketayotgan bo'lsa, balki boshqa problemadir. Bu konsultatsiya olsangiz yaxshiroq bo'ladi. Rahmat javoblar uchun, rahmat. Qaynonam bilan tinch urushmay yashashim uchun texnika o'rgating, rahmat. Qaynonam kim degan savolga javob bering, chunki qaynonam bilan urushchanjal bo'yaptimiz, значит, ichingizda qaynonam bu meni komandam emas degan narsa bor-da. Qaynonaga tushib ketmasin. Qaynonaga nisbatan komanda his qilasizmi yo'qmi o'zingizda shuni qarash kerak. Ya'ni qaynonam bilan bitta muhim de mana qarang. Просто ko'zingizni yumingizda, men aytdim-ku, bu efir konsultatsiya darajasida bo'ladi. Просто ko'zingizni yumingizda, mana eshitayotganlar. Ko'zingizni yumingizda so'rab ko'ringlar o'zingizda, meni ichimga kimlar sig'adi, kimlar siqqan deb so'rab ko'ringlar. Ya'ni qanaqa masalan, qalbimga kimlardan joy berganman? Hatto shunaqaki ayollarda-da, masalan, 4 ta farzandingiz bo'lsa, 2 tasiga joy bor-da, qalbingizda 2 tasiga joy yo'q. Yoki turmush o'rtog'ingizga ham shunaqa, turmush o'rtog'ingizga o'zi joy yo'qdan birga yashayverasiz hayotingizda, lekin ichingizda joy bormi, yo'qmi?
ichingizda joy bo'lgan payt, masalan, bitta farzandingizga joy bor, ikkitasiga yo'q, o'sha bitta bitta farzandingizga joy bo'lganda bitta farzandingizning kamchiliklari ham ko'rinmaydi. O'sha uchun siz e'tibor berishingiz kerak o'zingizga. Qani o'zi qaynanangizga ichkarida joy bormi, yo'qmi? Qaynanam meni odam emas degan narsa bordi, komanda emasman degan narsa bor qaynanaga. O'sha uchun ham problema bo'laveradi. Texnikasi birinchi o'rinda holatni o'rganish. Nafisaxon, tez-tez xafa bo'laverish nimadan? Tez-tez xafa bo'lish bu xarakter. Prosta obichli xarakteringiz bor. Hamma narsadan bo'lar bo'lmasga xafa bo'lish xarakteringiz bor. Buni ishlash kerak. Qandaydir buni orqasidan oladigan juda ham katta nafiz bor, foydangiz bor, o'shani topib proработка qilish kerak, konsultatsiyada qilinadi. Psixosomatikada farzandning o'sishidagi orqada qolish sababi nimada bo'lishi mumkin? Buni qarab ko'rish kerak. Men psixosomatika bo'yicha mutaxassis emasman, lekin oson-oson narsalarni bilaman. Buni ishi qarab ko'rish kerak. Psixosomatika ham ko'pincha individual hal qilinishi mumkin. Ну, скорее всего, shonsizlik bilan bog'liq bo'lsa kerak. Taxmin qilishim bo'yicha, his qilishim bo'yicha. Так. 8 yoshli qizim bilan umuman chiqisha olmayman, hech ham quloq solmaydi. Savol: 8 yoshli qizning psixologiyasi qanaqa bo'lishi haqida informatsiyangiz bormi? Yo'q bo'lsa, chiqisha olmaslik tabiiy. Masalan, qarang, uyingizga yangi xolodilnik emas, keling, qayroq narsa eti, ana yangi anaqa idishlaringa mashina olib kelib qo'yishdi. Bitta ham tushunmaysiz. Qanaqa kelishasiz? Chunki uni siz xarakterimiz, akkagda kitobchasini ochasiz, internetdan ko'rasiz, odamlar ishlatganini ko'rasiz, informatsiya hosil bo'ladi, keyin undan tushunish boshlaysiz. Biz odam haqida gaplashyapmiz, 8 yoshli qiz haqida gaplashyapmiz. Biz tikish mashinasi, kir mashinasi, idish yuvish mashinasi haqida gaplashmayapmiz shuda. Idish yuvish mashinasini bir marta o'rganib olasiz, dalchi davom etadi. Qachon 10 yildan keyin yangisini olsangiz, 10 yildan keyin yangisini o'rganasiz. Shu sizda bunda tajriba bo'ladi. 8 yoshli qizda qancha protsesslar kechadi? 8 yoshli qiz o'sha sekin-sekin o'smir yoshiga chiqayotgan, o'sha ancha holatlari o'zgarayotgan yoshda-da, uni pajashka qilish kerak ona sifatida. Ha, to'g'ri, menda shunaqa, meni komandam emas qaynonam, chunki o'zimga yaqin olib ko'p pand yeganman. Yo'q, o'zingizga yaqin olmagansiz, o'shanda ham через стена, devor orqali gaplashgansiz, faqat buni mana men professional kursim ishtirokchilar bordi. Ular bilan bemalol ochiq-oydin gaplashaman, chunki ular menga konkretni tan olib bera olishadi-da. Siz aytasiz-ku, men ochiq gaplashganman. Siz ochiq gaplashmagansiz, ochiq gaplashyapman deb ko'rsatishga harakat qilgansiz-da. Оказывается, ichida hech qachon ochiq gaplashmagansiz. Daje ochiq gaplashish qanaqa bo'lishini daje bilmasangiz ham kerak. Men nimaga aytyapman bu narsani? Qo'rqmasdan aytyapman. Sababi rostdan ham shunaqa, prosta ichingizga qarab ko'rishingiz kerak. Men ochiq gaplashyapman degani, bu degani hamma gapimni aytaman degani emas. Bu degani bo'lar bo'lmas gaplarni ham gapiraveraman degani emas. Shuning uchun bu narsaga yaxshiroq qarash kerak. Mahmudxon bilan tengdosh o'g'lim bor, ko'p burni oqib yo'tal bo'lib qoladi. Nimadan psixologiyadagi sababi? Endi bolalardagi asosan kasallik onaning bee'tiborsizligidan, chunki o'shanaqa paytda ko'proq e'tibor qaratasiz. Bu yana individualni qarab ko'rish kerak. Kim bilmingiz ham yetmayotgan bo'lishi mumkin. Bolaning immuniteti bilan qarash kerak. Masalan, men Mahmudxon deyarli har kun cho'miltiraman. Har kuni havo qanday bo'lishidan qat'iy nazar, yechintirib, yap-yalang'och qilib uyda yuraveradi. Soatlab, 2-3 soatlab ham yuraveradi yap-yalang'och bo'lib. Shuning uchun bu tomondan qarash kerak. Ismim Abduqahhor. Turmush masalasida savolimga ozgina maslahat berib yuboring. Turmush qurishda xohishim katta, lekin harakatim yo'q. Harakatingiz yo'qligini sababini o'zingiz bilasiz, nimaga ekanligini. Ну, men turmush qurayotganingizda bitta maslahat berish mumkin, bu yediniy maslahat. Bu bo'lajak turmush o'rtog'ingizni farzandlarimi onasi bo'la oladimi degan savol bilan tanlashingizni maslahat bergan bo'lardim. Chunki chiroyli qiz bo'lsin, qomati chiroyli bo'lsin, o'qigan bo'lsin degan nima deydi, sabablar boshqalay, farzandlarimi onasi qanaqa bo'ladi deb tanlaganingizda, Mahmud qotib ketyapti. Umuman boshqacha javoblar kelishni boshlaydi.
Shuning uchun buni juda ham katta farqi bor. Qarzdorlik bo'yicha maslahat bering. Qarzdorlik bo'yicha aytib o'tdim-ku, dinimizda buni juda ham zo'r yechimlari bor, qarzdorlik bo'yicha. Eng asosiysi sizni qarzga olib borayotgan sabablarni o'rganib chiqishdi. Ya'ni nima sabablar sizni shu qarzga yubordi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizni Dubayda ko'rib havas qilyapman, buncha yaxshi. Hozir biz Dubaydagi IKEA deydi. IKEA yozilgan anaqa magazindamiz. Hozir ham shu yerda o'tiribmiz, o'sha sekin hozir yopiladi. Tak, вообще zo'r. Maslahat bergan bo'lardim. Dubayga kelganingizda bitta kirib ko'rish maslahat bergan bo'lardim. Rosa zo'r showroomlar. Yani bugun Orzular marafoni guruh ishtirokchilarimga videolarini tashib berdim, chunki orzu qilib ko'ringlar, shunaqa mebellarni deb. Prem chiroyli qilib qo'yishgan hamma joy showroom qilib. Ben şey yapmasa gerek. Assalamu alaykum. Bunu okudum ha. Tak. İşhanede bir hafta kadımdan tartışıp kafalaşıp kalsam sıra uzun. Gözümde yaş geliyordu. Hissiyat. Emotiyonu verildi. Vaziyetten çıkışım kıyım boladı. Ne maksatı şuna kalırsınız? Ne maksatı yığılıyorsunuz? Ne maksatı şuna özünüzü korsatırsınız? Maksatınız var mı şuna yetişti? Fikrim ne yetişki korkamayın? Ne maksatı boladı? İş başlaş korkuğum küçülüyor. Fikrimi yetişke korkuğum alohida narsa. İş başlaş korkuğu alohida. Bunun ikkalasi ikkita mavzu. İkkalasi de korkaman sözü bo'lgan bilan ikkalasi ikkita mavzu. Fikringizni yetishga qo'rqishingiz, bu yo'q javob olishdan qo'rqishingiz. Masalan, siz aytingiz, men bu narsani sotib olaylik, xolodilnikda erizga ayriz et yo'q. Mana mana shu yerda problema. Shuni harakat qilish kerak yetishga. Takda hammaga katta rahmat. Efirimizni tugatamiz. Yana qayta qayta ko'rib chiqinglar. Zora zo'r informatsiyalar berildi. Savolga javob bera olmaganlarim xafa bo'lmaysizlar. Qattadir o'tkazib yuborgan bo'lsam, atay qilmadim. Foydali bo'lgan bo'lsa, meni, oilamni, turmush o'rtog'imni, farzandlarimni, hammasini duo qilib qo'yinglar. Ustozlarimni ayniqsa duo qilib qo'yinglar. Hammaga katta rahmat. Har hafta chorshanba kunlari mana shunaqa kechki paytda efir o'tkazamiz. Bemalol efirga kirishinglar mumkin. Efirda savollarni berishinglar mumkin. Bugun meni lichkamga yozgan va efirga kira olmasdan savollarga javob ola olmaganlarga xudo xolisi storiesda alohida chiqib javob beraman. Hammaga katta rahmat. Efirni saqlab qo'yishga harakat qilaman. Rahmat sizlar bilan psixolog Nafis Rahimova bo'ldi.